odamlar gazning ustidan janjal qilishmoqda. Namangandagi gaz zapravkadagi holat, vodiyda yana gaz zapravkalarida uzun navbatlar paydo bo'ldi. Shoferlar esa navbat talashib, hatto bir-birini urishgacha bormoqda. Toshkentdagi barcha metan zapravkalarga cheklov o'rnatildi. Toshkent shahridagi avtomobillarga gaz quyish shoxobchalarining ish tartibiga 7-dekabrdan boshlab vaqtinchalik cheklov o'rnatildi. Qayd etilishicha poytaxtdagi 54 ta gaz zapravkasining barchasi yangi jadval bo'yicha ishlaydi. Ya'ni soat 17:00 dan 5:00 ga qadar gaz ta'minoti uziladi. Hudud gaz ta'minotiga ko'ra cheklov magistral gaz quvurlaridagi bosim normallashgunga qadar joriy etiladi. Меҳнат муҳожирларини Россияга оиласи билан кўчириб келиш таклиф этилди. Россия Савдо-саноат палатаси Сергей Катирин коронавирус пандемияси даврида меҳнат муҳожирларининг мамлакатга кириб келишини соддалаштиришни таклиф этди. Хусусан юқори малакали мутахассисларнинг оилалари билан келишларига имкон бериш лозим. Катирин ta'kidlaganidek, palata koronavirus sababli amaldagi cheklovlar fonida Rossiyaga chet elliklarning kirib kelishiga ko'maklashish uchun ishbilarmon doiralar vakillaridan ko'plab so'rovlar olgan. Savdo-sanoat palatasi rahbari har bir keyingi chaqiruvda chet ellik mutaxassislarning kirishini majburiy tasdiqlashni bekor qilishni taklif qildi. Birinchi bor kelganida o'zini bir martalik tasdiqlash bilan cheklaydi. Shuningdek, ularning oila a'zolari Rossiyaga kirishiga ruxsat beradi. Avvalroq Izvestiya gazetasi Ichki ishlar vazirligining hisobotiga asoslanib, Rossiyada mehnat muhojirlarining chiqib ketish ko'lami ko'paygani, boshqa mamlakatlardan kelgan ishchilar soni 2019 yil sentyabr oyiga nisbatan chorakka kamayganligi haqida xabar bergan edi. Ichki ishlar vazirligining ma'lumotlariga ko'ra, amaldagi ishlash uchun ruxsatnomalar soni kamaygan va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi mamlakatlaridan Rossiyada ishlaydigan fuqarolar soni 26%ga kamaygani aytilgan. Tojikiston va Turkmanistonda ahvol og'ir. Yashash sharoiti minimumga tushgan, inson huquqlari juda tez buziladi. Diniy bag'rikenglik yo'qolgan, deydi AQSh davlat kotibi Mayk Pompeo. Ming afsuski, biz hali hamon ularga e'tibor bera olmadik. Diktatura shunaqangi avj olganki, xalqning o'zi bir nima qila olmaydi. Shu boisdan AQSh hukumati chora ko'rishi kerak. Mamlakatlarning rahbarlariga va allaqachon eng asosiy mansabdorlarni egallab olgan ularning farzandlariga, ayniqsa Tojikiston, tasavvur qiling, bu butun bir oilani davlatga aylanib qolgan. Hayronman, Imomali Rahmon nega o'zini qirol deb e'lon qilmaganiga. Lukashenko va o'g'li Olimpiya o'yinlaridan chetlatildi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko Xalqaro Olimpiya qo'mitasi tomonidan tashkil qilinadigan tadbirlarda ishtirok etmaydi. Bu haqda qo'mita prezidenti Tomas Bax ma'lum qilgan. Shuningdek, Lukashenkoning Olimpiada o'yinlarida ishtirok etishi ham taqiqlanadi. Ushbu qaror yana ikki Belarus rasmiylariga, jumladan Belarus Milliy Olimpiya qo'mitasining birinchi vitse-prezidenti bo'lgan Lukashenkoning o'g'li Viktorga ham tegishli. Baxning ta'kidlashicha, Aleksandr Lukashenko rahbarlik qiladigan Belarus Milliy Olimpiya qo'mitasining hozirgi rahbariyati sportchilarni siyosiy kamsitishdan himoya qilmaydi. Ma'lumot o'rnida Tokiodagi Olimpiya va Paralimpiya o'yin 2020 yilning yozida bo'lib o'tishi kerak edi. Ammo ular pandemiya sababli bir yilga qoldirilgan. Endi Olimpiya o'yinlari 2021 yil 23 iyuldan 8 avgustgacha, Paralimpiya o'yinlari esa 24 avgustdan 5 sentyabrgacha o'tkaziladi. Suriyadan ayollar va bolalar qaytarildi. Mehr 3 operatsiyasi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bevosita nazorati ostida bugun mehr operatsiyasining navbatdagi bosqichi amalga oshirildi. Suriyaning jangovar harakatlari olib borilayotgan hududlardan 98 nafar yurtdoshimiz, ya'ni 25 nafar ayol va 73 nafar bola vatanimizga qaytarildi. Bu insonlar endilikda barcha qulayliklarga ega bo'lgan sog'lomlashtirish muassasalariga joylashtirilib, issiq ovqat va kiyim-kechak bilan ta'minlanadi. Mutaxassislar tomonidan tibbiy va psixologik yordamlar ko'rsatiladi. Shuningdek, ularning shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarni rasmiylashtirish bo'yicha ham tegishli ishlar amalga oshiriladi. Kelgusida esa ularning tinch hayotga qaytib, jamiyatga to'laqonli ijtimoiy moslashuvi uchun zarur shart-sharoitlar yaratiladi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Mehr 1 va Mehr 2 insonparvarlik operatsiyalarida Suriya va Iroqdan yuzlab ayollar va bolalar qaytarilgan edi. O'zini o'zi botqoqqa botiryapti.
g'arib va notavon abgor ahvolga tushishni chin ko'ngildan istaganlar aynan mana shunday yo'ldan yuradi. Ukraina Turkiya yordamida Qrim va Donbassni o'ziniki qilib olmoqchi. Aslo bunday bo'lmaydi. Birinchidan Turkiyaning o'zi Qrimga ko'z tikib turibdi. Turkiya nima qilib bo'lsa ham Qrimni Rossiya ixtiyoridan chiqarib olsa, ana undan keyin o'zi xotirjam Ukrainadan tortib oladi. Ikkinchidan Ukraina Rossiya bilan urushishga bel bog'lagan ahmoqlargina shunday qilish mumkin. Axir Rossiya qayoqda-yu, Ukraina qayoqda. Agar urush qilgan taqdirda ham yutqazadi. Shu zahoti unga Polsha yordamga keladi, biroq u ham sinadi. Undan keyin nemislar yordamga oshiqadi. Albatta, nemislar ham Rossiya oldida ojizligini butun dunyo yaxshi biladi. Qarabsizki, o'z-o'zidan Ukraina degan davlat yo'q bo'lib ketadi. Uning katta qismi esa Rossiyaga qo'shiladi, dedi Jirinovskiy. Aytib qo'yay, mening bashoratlarimni aksariyati to'g'ri chiqqan. Men shunchaki birovlarga o'xshab biqinib o'tirmayman. Bo'ladigan gapni dangaliga aytaman, qo'yaman. Shunday ekan, Ukraina vaqtining borida ko'zini ochsin. U g'arbga emas, ko'proq Rossiyaga, qardoshlariga suyanishi kerak. Umrining oxiri ayanchli bo'ladi. Miyasi qotib qolgan robotga o'xshaydi u. Aslida ham shunday bo'lishi tabiiy hol, chunki Lukashenko amalda oz emas, ko'p emas, naqd 26 yil o'tirdi. Hozir Belarusiya aholisining katta qismini 40 yoshgacha bo'lganlar tashkil etadi. Shulardan 26 yoshgacha bo'lganlar faqatgina Lukashenko davrida yashagan. Ular boshqa prezident, hukmdor bo'lishini tasavvurlarga keltira olishmasa kerak. Ayni damda Lukashenko hamma tomondan o'rab olingan, Yevropa juda ham qattiq siquvda ushlab turibdi. Doira kun sayin torayib ketyapti. Amaldagi prezidentni faqatgina Kreml qo'llab-quvvatlab turibdi. Agar u ham etagini yopadigan bo'lsa, Lukashenkoga juda qiyin bo'ladi. Aytish mumkinki, u hayotining so'nggi yillarini ayanchli ahvolda o'tkazadi. Professional odam allaqachon prezidentlikni boshqa birovga topshirgan bo'lardi, toki manqurtga aylanib qolmasidan. Uzavto Motors bilan bog'liq ishni to'xtatishning bitta yo'li bor. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi va uning hududiy boshqarmalarida joriy yil davomida amalga oshirilgan ishlar va ularning samaradorlik natijalari bo'yicha o'rganish natijalari mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Unda monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi vakillari Uzavto Motors bilan bog'liq sud qaroriga izoh berdi. Biz sud qarorini hurmat qilamiz, biroq hisob-kitoblarimizga nisbatan shubhamiz yo'q, o'z fikrimizda qolamiz. Sud qarori ustidan berilgan apellyatsiya rasmiyatchilik uchun qilinayotgani yo'q, deydi qo'mita raisi o'rinbosari Begzod Ummatov. Uzavto Motors bilan bog'liq holatni to'xtatishning bitta yo'li bor. Kirib kelayotgan avtomobillar uchun bojxona to'lovini pasaytirish. Agar raqobat bo'lsa, ularni tekshirishga ham hojat qolmaydi. Raqobatning o'zi hammasini joy-joyiga qo'yadi. Agar shu narsa hal bo'lsa, Uzavto Motors ishini har yili ko'rib chiqishimiz, sudda yutishimiz ham mumkin, biroq bu natija bermaydi. Buning da'vosi bozorda raqobatni paydo qilish, deya qo'shimcha qiladi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Bobir Karimov. Eslatib o'tamiz, Uzavto Motorsning monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasi qarorini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasi bo'yicha shu yilning 30-oktyabr kuni sudning hal qiluv qarori qabul qilingan. Kuni kecha monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi Toshkent shahar sudining ushbu hal qiluv qaroriga nisbatan apellyatsiya shikoyatini kiritgani ma'lum bo'ldi.